Selam dostlar, hammaga sizlardan dahshat MMA kanali hozirgi videoda UFC MMA olamidagi oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Video tarqalish uchun bitta dahshat like bosing. Men bo'lsa boshladim. Hammaga katta rahmat. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2,600,000 so'm beriladi. Esingizda bo'lsa, Hamza Chimayevga mag'lubiyatdan keyin Kevin Holland faoliyatini yakunlash haqida xabar bergandi. U aslida qanday bo'lgani haqida gapirib berdi. Men faoliyatimni tugatgandim. Menda hammasi yaxshi va qandaydir o'zgacha narsa sodir bo'lmaguncha men ishim qanday ekanligidan xursandman. Hamza meni to'g'ri yo'nalishga qaratganidan xursandman. Menga bu bola yoqadi. Chimayev bilan posterni vannamga osib qo'yaman deb aytib o'tgandi Kevin Holland. Va aynan shu xabardan keyin Steven Thompson va Kevin Holland jangi rasman ma'lum bo'ldi. Bu jang 3-dekabrda bo'lib o'tadi. Albatta do'stlar, bu jang o'zingizning fikringizni bildiring. Kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz? Yarim og'ir vaznda ham yangilik Magomed Ankalaevni keyingi jangga ma'lum bo'ldi. Uning gaplari: "Kecha xabar oldimki, Magomed Blaxovich bilan jangni tasdiqlashgan ekan. Hali shartnoma imzolanmagan, ammo 11-dekabrga og'zaki rozilik berdik. Bu pretendent jang bo'ladi. Turnir Las Vegasda bo'lsa kerak. Shunga Amerika ketish kerak. Menda 6-sanada viza uchun suhbat bo'ladi va viza olib Amerikaga boramiz. Men hozirda Bahraynda viza uchun suhbatga kirmoqdaman", deb aytib o'tdi Magomed Ankalaev. Do'stlar, oxir-oqibat titul jangini olmadi. Albatta, bu narsaga arzir edi, chunki uning seriya g'alabasi juda ham zo'r. Ammo Bobur ham bu jang qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman. Albatta, do'stlar, ham Blaxovich va Magomed Ankalaev jangi, bu jangda kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz? Aynan shu xabarga ham do'stlar, hammalaringiz fikringizni pastda o'qiyman. Esingizda bo'lsa, Habib Oliveira Islam bilan jangga kelmaydi deb aytgandi. Bugun bo'lsa, Islamni o'zi bunga fikr bildirdi. Uning gaplari: "O'ylaymanki, jang bo'ladi. Ammo Oliveira bu narsadan shunchalik qochganki, u jangni Braziliyaga ko'chirmoqchi edi. U pullik jangni xohlagandi va shunga Conor va hattoki Nedez bilan jang qilishga tayyor edi. Unga Islam bilan jang qilish kerak deyishgandi, vaqtni ham cho'za boshladi va Braziliyaga bu jangni olib o'tmoqchi edi va har xil bahonalar qilardi. O'ylaymanki, ular unga aytdilarki, ya'ni boshqa jangchi topamiz deb. Bundan keyin u qo'l qo'yishga rozi bo'lgan. Bundan tashqari, u hozir chempion emas. Albatta, bu jangni Chandlerga berishmoqchi degan gapni eshitdim va bu narsani eshitgandan keyin menimcha u shartnomaga imzo qo'ygan. U bilan jangni shunday qilish kerakki, o'zini noqulay his qilish kerak. Uning UFC'dagi ham mag'lubiyatlar oxirgi raundlarga borganda bo'lgan, ya'ni odamni pulsi o'shanda 200 ga borib qoladi. Uni hozirgi g'alaba seriyasida qiyin janglar bo'lmagan. U hammani yerga o'tkazib osonlikcha boshqaradi. U bilan osonlikcha kurashadigan odam bo'lmagan. Misol uchun Fergusonda yaxshi jiu-jitsu bo'lgan va shu sababdan Charles bilan 3 raund jang qilgan. Oliveira u bilan jangda Tony Fergusonni muddatdan oldin tugata olmadi deb aytib o'tdi Islam Makhachev. Albatta, do'stlar, juda ham qiziqarli xabar. Jangga atigi 2 hafta qoldi. Ikki tomon har xil intervyu bermoqdalar va albatta, siz kim tomondasiz? Bu xabarga ham do'stlar fikringizni o'qiyman. Endi bo'z do'stlar, asosiy xabar Justin Gaethje bo'lsa, bu paytda Oliveira va Makhachev jangga fikr bildirdi. Oliveiraning asosiy maqsadi Islamning rejasi uchmaslik. Agar jang cho'zilib ketsa, 3 raund yoki ko'proq bo'lsa, Makhachev hakamlar qaroriga ko'ra g'olib bo'ladi. Bu ko'pchilik bo'lishi kerak deb o'ylagan narsa. Ammo siz Kamaru jangini ko'rgansiz. Bu dunyodagi eng zo'r sport ekanligi isbot. Ya'ni xohlagan vaqtda nimadir sodir bo'lishi mumkin. Men bu jangni ko'rmoqchiman. Oliveira uni mag'lub qiladi deb o'ylayman. Albatta, buni ko'rish kerak. Ko'ramiz deb aytib o'tdi Justin Gaethje. Albatta, do'stlar, Oliveiraning hamma oldingi raqiblari, ya'ni faqat yana Dustin Poirier'ni eshitmadik, Makhachev mag'lub bo'ladi deyishmoqda, ya'ni Chandler bu gapni aytdi, endilikda bo'lsa Gaethje ham bu gapni aytmoqda. Ularni ekspertlik qobiliyatiga qanchalik ishonasiz do'stlar? Do'stlar, bu videoda yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shunday. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar. Hammalarga promotor uchun katta rahmat.